Ovoz berdingiz. Men endi yaxshi ko'rgan odamimga ovoz berdim. Aka, millatingiz nima o'zi? Tatar. Tatar. Mana O'zbekistonda shuncha yillardan beri yashayapsiz. Birortasi millatchilik qilgan joyi yoki biror narsa bo'lgan? Ko'p ishlar qilish kerak. Kambag'allik deymiz, yoshlar. Samaye glavnoye, chtoby vse my zhili kak zhili. Tut sam bo'lili. Что у нас есть такой президент. Bana bugün muddatdan ilgari prezident saylovi bo'lib o'tmoqda. 41-chi saylov uchastkasiga mana yetib kelganmiz. 41-chi saylov uchastkasining raisi Qodirov O'ktam Muxtorovich bilan mana suhbatlashib turibmiz. O'ktam aka, bugungi holat bo'yicha odamlar qanday kayfiyatda saylovga kelishyapti? Bugun mana xudo xolasi ertalab soat 8:00 da boshlagan bo'lsak, ertalabda yosh qota nuroniy fuqarolarimiz kelib, ko'taninki ruhda saylov jarayonlarini ochib berishdi. Ertalabda soat 9 gacha uje ancha muncha aholimiz chiqib, ko'taninki kayfiyatda saylovlarni boshladik, davom etyapti mana hozirgacha. Hozirgacha davom etyapti. Mana hurmatli do'stlar, biz ham kelib shu 41 uchastkasiga oilaviy kelib ovoz berganmiz. Sizlar ham saylovga borib, o'z konstitutsion huquqlaringdan foydalangan holatda ovoz berishlaring mümkün. Tog'a ovoz berib chiqdingizmi? Kimga nima qilmoqlar edi? Kimga ovoz berdingiz? O'zimizni o'sha nimada? Kimga? Mirziyoyev. O'z ko'yingizdan xabar berdingizmi? Ha, endi biz siyosiy jarayonlar qanday o'tyapti deb o'ylaysiz? Mana saylov uchastkalarida. Endi yaxshi, chiroyli o'tyapti. Hammasi ham ko'ngildagi, hammalari shatta. Endi har safar kelib, o'sha saylovga a'zo bo'lgandan vaqtdagi hammasi yaxshi o'tyapti, xudoyim. Qani bitta duo qilaylikchi bo'lmasam, ota? Bundan ham ulug' bo'lib sizlar ham bo'lsa qalaymiz. Yurtam tinch bo'lsin. Ularning omadlarimizni ham bersin. Doim o'xshab xursandchilikda yuraveray. Masalan, tantanalar ko'p-ko'p bo'lsa o'g'li. Rahmat, ota. Nima deb o'ylaysiz? Saylov jarayonlari qanday o'tyapti? Mana shaffof o'tyapti. Mana hamma ovoz beryapti. Mana biz ham ovoz berib chiqyapti. Kimga ovoz berdingiz, sir bo'lmasa? Mirziyoyev. Shavkat Miramanovich Mirziyoyevga, to'g'rimi? Rahmat. Haytali. O'zimizni tanish Haytali, mana o'zimizning mahalladagi. Kimga ovoz berdingiz, Haytali? Ha, davolasa ichi boshlig'i Shavkat Mirziyoyevga berdi ovozni. Shavkat Miramanovich Mirziyoyevga. Saylovlar qanday o'tyapti? Qanday kayfiyatda odamlar, qanday kayfiyatda deb o'ylaysiz? Yaxshi, zo'r. Yaxshi kayfiyatda. Hamma xursand yana qaytadan saylanayotganlariga. Davolasa ishlar yaxshi ketyapti. Saylovlar yaxshi ketyapti. Rahmat. Rahmat. Yana bitta saylovchi ekan. Kimga ovoz berdingiz? Men Mirziyoyevga berdim. Mirziyoyevga berdingizmi? Shavkat Mirziyoyevga berdim. Kayfiyatlar qanday aka saylov arafasi? Zo'r. Kayfiyat yaxshimi? Yaxshi, молодец. Hamma yo'q zo'r. Hamma shu, самое главное, чтобы все мы жили как жили. Хурсан бо'lili. Что у нас есть такой президент. И роем бы дальше пусть он будет. Чтобы еще дальше развития было, больше у нас было. Чтобы все было хорошо. Самое главное, у ружбы сдаёк и что моё. Кончили омолли. А все остальное будет. Ака, миллиатиз нема узы? Татар. Татар. Мана Узбекистанда шунча йиллардан бери яшаяпсиз. Бирортаси миллатчилик қилган жойи ёки бирон нарса бўлган ҳолати борми? Йўқ, йўқ. Бўлмаганми? Бўлмаган. Яхшими ҳаммаси? Бизда унақа нарса ҳам йўқ. Как бы миллатчилик гапирашмайди, да? Сан шунақасан, сан унақасан. Ҳаммамиз биттаку биз. Ўзбекистонда яшаймиз, ўқ. Ҳамма ака-ука. Ҳамма ука-ука, биз разимиз. Ҳаммамизни биз ҳурмат қиламиз, улар бизни ҳурмат қилади, шу. Ikki og'iz suhbatingizni olsam. Mayli, bemalol. Kayfiyatlaringiz qanday ota? Halo. Avvalo hammamizga Parvardigor tanishat xotirjamligini bersin. Diyorimizda endi bunday shukr, faqat shukrona qilish kerak xolos. Mana prezidentimiz shunday sharoitlarga yaratdiki, bu hayotda hech kim bo'lmagan. Biz mana ikki davrda ham yarim-yarim yashayapmiz. Istiqloldan keyin hayot tamoman o'zgardi. Xalqimiz manfaatdorligi oshdi. Hamma joyda xursandchilik, tanish sahatlik.
bitta oddiy misolda aytsangiz, bitta uy qurish uchun, bitta pishiqish bilan uy qurish uchun qaysilardan so'rab olardingiz? Pishiqish uy qurish uchun. Hozir hammani qarang. 3 etaj, 2 etaj, 4 etaj quryapti. Asfaltlarga qarang, sharoitga qarang. Hammasiga shukrona qilish kerak. Bunday yurtlarda faqat yaxshi insonlar yashash kerak. Bilayim Parvardigor, bundan keyin ham yurtimiz osmoni sog' bo'lsin. Xalqimiz qani sog' xotirjamligi bo'lsin. Hali oldinda ko'p ishlar qilish kerak. Kambag'allik deymiz, yoshlar deymiz. Endi yoshlar hayoti bundan ham yaxshi bo'lishi kerak. Hayotimiz farabon bo'lishi kerak. Ana shu kunlarda biz qarilar ham ko'rishni nasib bo'lsa aylaga. Aytganingizga rahmat. Ota, agar sir bo'lmasa, kimga ovoz berdingiz? Men endi yaxshi ko'rgan odamimga ovoz berdim. Shu xalqimni, vatanimni yaxshi kunga, yaxshi joylarga olib boradigan kishiga ovoz berdim. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Albatta, albatta. Endi bu kishining rejalari hali men faqat qolganlarda ham hali birdamlikda yonida yondagilar kuch-quvvat bersa, mustahkam bo'lsa, ularda rejalari avvalga oshadi. Men shunga tarafdorman. Bitta duo qilyapman, ota. Iloyim, Parvardigor, yurtboshimizni tani sog' xotirjamligini, yurtimiz osmoni sog' bo'lsin. Hammamizni yaxshi kunlar kelsin. Mana orzularga, mana shu 7 yilda erishmagan yutuqlarimizga erishaylik. Alloh akbar, aytganingiz rahmat, ota katta.